Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Hozir biz qarindoshlar silai rahm qilib, hammamiz bitta joyga yig'ib, inshaalloh o'tiribmiz. Shahrixonimizda yana bir choyxona ko'payibdi. Nomi Anhor choyxonasi. Juda chiroyli, atmosfera просто bomba, super. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Manzil Kamoltepa qabristoniga yetmasdan. Joyda bir ko'ringlar, ey, просто bomba. Yangi hamma yo'q. Baribir yangi joyga shahrixonliklar qiziqadi-yu, akalar. Kelinaveradi. Ko'rib turibsizlar, mana to'shaklarni qaranglar. Buni o'tirgizmas bu yerdachi, tika turgisi keladi. Ko'ryapsizlar, просто bomba. Inshaalloh mana akalarimiz kelyapti. Ey, tashqari atmosferani qarang. Просто dahshat. Ko'ryapsizlarmi? Rossiyaga kelib qoldimmi deysizlar, ey? Beryoza, sasna hamma yoqdan bor. Bu tomonda faqat osh, suv ovqat, quyi ovqatlarimiz bo'lsa, u tomonda baliqlarimiz bor. Kelinaveradi. Super, вообще joy, atmosfera. Xizmatga aytmaysizlarmi? Xizmatni bor u bolalar yorib yuborishyapti qilishdi.